jinoyatlarning oldi olinganligi haqida so'z boradi. Mamlakatimizda huquq-tartibot idoralari tomonidan xorijiy valyutalarning noqonuniy savdosiga qarshi kurashish, aylanma yo'llar orqali respublikamiz hududiga kirib kelishi va olib chiqib ketilishining oldini olish borasida qat'iy choralar ko'rilyapti. Jumladan, Davlat xavfsizlik xizmati Farg'ona viloyati boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida Farg'ona yuqori vodil yo'nalishi bo'yicha harakatlanayotgan Nexia avtomashinasi vodil yo'lining Novket mahalla fuqarolar yig'ini hududida to'xtatildi. Mashina ko'zdan kechganda uning istish moslamasi ichida 23 ta o'ramda AQSh dollari borligi aniqlandi. Ma'lum bo'lishicha, ushbu pullar mazkur mashinada ketayotgan Abdulhay Muqaddasovga tegishli bo'lgan. Shu chegara hududida yashaganligim tufayli shu Qirg'izistonda o'zimga tanish bo'lgan Aziz Hoji ismli odam menga shu ish taklif qildi. Shu Qo'qon shahridan Qirg'izistonga chet el valyutasini chiqib berishimni iltimos qildi. 736 ming AQSh dollarini olib chiqib ketayotganimda qo'lga olindim. Nexia avtomashinasi egasi Vodil qishlog'ida yashovchi Aljon Dehqonboyevning aytishicha, u 50 dollar evaziga Abdulhay Muqaddasovni Qo'qon shahriga olib borib, ushbu valyutalarni olib kelgan. Tezkor surishtiruv davomida Aljon Dehqonboyevning yashash xonadonidan ham 24 ta o'ramda bo'lgan AQSh dollarlari olindi. Shuningdek, Abdulhay Muqaddasov ushbu valyutalarni Qo'qon shahrida O'lmas Qodirovdan olganligi aniqlandi va u ham ushlandi. Noqonuniy pullarning umumiy miqdori 1,763,000 dollarni tashkil qildi. Yana bir holat. Qirg'izistonda tug'ilib o'sgan va hozirda Farg'ona viloyati Farg'ona tumanida istiqomat qiluvchi 56 yoshli Abdurahmon Yormatovning avtomashinasi ham ko'zdan kechirilganda 35 dona o'ram topildi. Ular ochib tekshirilganda 1,771,650 AQSh dollari borligi ma'lum bo'ldi. Aniqlanishicha, bu oyda tumanida yashovchi Nural Jurayev ushbu pullarni Toshkentdan Farg'onaga keltirib bergan. Abdurahmon Yormatov esa ularni noqonuniy yo'llar orqali Qirg'iziston Respublikasiga o'tkazib berishi kerak bo'lgan. Oldin ham bu xorijiy valyuta pullarni olib kelganman Abdurahmon akasini ol shaxsga. Men bu pullarni olib, meni o'zimda tug'ilgan joyim bo'lgan Toshtepa qishlog'iga, Qirg'iziston hududida u. O'sha yerga olib borganman, bir hoji degan bola kelib, shu pullarni olib ketardi o'sha yerda, menga berardi pulimni, 150-200 dollar berardi. O'tkazilgan tezkor tadbirlar davomida qonunbuzarlardan jami 3,534,650 AQSh dollari ashyoviy dalil sifatida rasmiylashtirib olindi. Hozirda mazkur holatlar yuzasidan Davlat xavfsizlik xizmati Farg'ona viloyati boshqarmasi tomonidan Jinoyat kodeksining tegishli moddalariga asosan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Ushbu pullarning haqiqiy egalarini aniqlash bo'yicha ham zarur